Normalniy yo'ldan haydasang bo'lmaydi. Trassaga hayda. Trassada gaylar ko'p. Aka, men pravalishon bo'lganman. Hal qilamiz. Shtraf nechi pul? Gay xodimi ham bor menda tanishi. Anami? Hayda. Bu aka, gaylar aka. Ha, bo'ldi, spokойно. Normal. Aka, men orqaga sakrayman. Yo'q. Rulga o'tirib oling, rulga. Normal. O'tirib bo'ldi. Hozir hal qilamiz. Assalomu alaykum, yo'l harakati xavfsizligi xizmatidan katta leytenant yo'ldoshman. Hujjatlaringiz bormi, hurmatli haydovchi? Komandir, dokumentlar yo'q edi. Marhamat qilib salondan tusha olsangiz. Muhammad Amin, haydovchilik huquqidan mahrum etilgan ekansiz. Komandir, qo'ysangizchi, o'zi bir aklat bo'lsa, oqibat qo'ravering. Birinchidan, avtomashinangiz jarima maydoniga qo'yiladi. Ikkinchidan, bu qoidabuzarlik bir aklat emas, 50 aklat jarima solishga sabab bo'ladi. To'xtab turing. Aka, to'xtab turing, Oldin pravalishon bo'lib boshqa haydasanglar, o'rtoqlar 10 aklat to'lardinglar. Endilikda o'rtoqlar 50 aklat, ya'ni 18 million 750 ming. Qonun ishga tushganiga o'rtoqlar 20 kun bo'ldi. Mana shu 20 kun ichida 352 ta odam o'rtoqlar jarimaga solindi. Ya'ni 18 million 750 mingdan shtraf to'lashyapti. Bu videoni o'rtoqlar saqlanib qo'ymasanglar bo'lmaydi. va haydovchilik huquqidan ayrilgan do'stingizga yuborib qo'ying.